Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga hamma uchun kerakli va zarur bo'lgan shamollashga, yo'talga, hattoki koronavirus kasalligiga ham yaxshigina davo bo'la oladigan tabiiy mahsulotlardan tayyorlanadigan shifobaxsh yangi retseptni tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh xayrli amallarimizga rivoj bersin. Bemorlarimizga shifoni o'zi bersin. Bizni sababchi qilishda o'zi qo'llasin. Demak, ishimizni boshladik. Bizga 3 ta mahsulot kerak bo'ladi. Qo'chqor dumba yog'i, sarimsoq piyoz va sut. Birinchi ishimiz dumba yog'ini to'g'rab olamiz. Bilamizki, qo'chqor dumba yog'idan qadimdan ota-bobolarimiz turli xil kasalliklarni davolashda foydalanib kelishgan. Qo'chqor dumbasi ichaklarni shamollashida, bundan tashqari juda ko'p kasalliklarga dori sifatida ishlatiladi. Men faqat qo'chqor dumbasi haqida gapiryapman, qo'y dumbasi to'g'ri kelmaydi. Qo'chqor dumbasining ham o'rta qismida 3-4 santimetrlik joyigina eng ko'p foyda beradigan qismi hisoblanadi. Mana shunaqa qilib to'g'rab olamiz. Sarimsoqni esa po'chog'idan tozalaymiz. Sarimsoq bakteriya va viruslarga qarshi samarali vositadir. Xalq tabobati amaliyotida sarimsoq nafas yo'llari shamollashi, nafas qisishi, bezgak, qorin dam bo'lishi, balg'am ko'chiruvchi vosita sifatida ishlatiladi. Bu mahsulotning foydali xususiyatlari biz o'ylaganimizdan-da ko'proq. Sarimsoq kuchli davo xususiyatlariga ega. Mikroblarga qarshi kurashadi. Saraton va gipertoniya bilan kurashadi. Sarimsoq yana sog'lom soch va teri go'zalligini ta'minlaydi. Bizga sarimsoqni 3 ta tishi yetarli bo'ladi. So'ng parrak-parrak qilib to'g'rab olamiz. Endi esa tovani olovga qo'yib, to'g'rab olingan dumba yog'ini solamiz va eritamiz. Yog' har tarafga sachrab ketmasligi uchun setkali qopqoq yopib qo'ydim. Siz yopmasdan eritsangiz ham bo'ladi. Mana yog'imiz eridi. Endi jizzasini olamiz. Xohlasangiz oxirigacha eritib yuborishingiz mumkin. Men jizza yaxshi ko'rganim uchun oxirigacha eritmadim. Endi esa olovni pasaytiramiz. Yog' ozgina sovigach, to'g'ralgan sarimsoqni solamiz va jigarrang tusga kirguncha qovuramiz. Mana shunday tusga kirgach, chesnoqni olib tashlaymiz.
Endi esa olovni o'chiramiz. Yog' ozgina sovigach, toza, quruq shishali idishga quyamiz va qopqog'ini yopib, qotguncha olib qo'yamiz. Mana dorimiz ishlatish uchun tayyor. Sutni qaynatib kosaga quyamiz va bir osh qoshiqdan tayyorlab olgan yog'imizdan solamiz. Yosh bolalarga bir piyola qaynoq sutga bir choy qoshiqdan solib, yog' erib ketguncha yaxshilab aralashtirib beramiz. Men bu retseptni eshitgan zahotim tayyorlab ko'rdim va birinchi o'zimda sinadim. Qattiq yo'talayotgan edim, 3-4 kun ichdim va yo'taldan butkul xalos bo'ldim. Oila a'zolarimga, farzandlarimga ham juda yaxshi foyda berdi. Shuning uchun bu retseptni hammaga ilindim. Mana shifobaxsh ichimligimiz tayyor. Buni kuniga 2 mahaldan ichib, o'ranib yotamiz va terlaymiz. 3-4 kunda yaxshi samarasini sezasiz. Tabobat tabiiy ne'matlarning zarari kamroq va inson uchun foydasi ko'proq deb uqtiradi. Shunday ekan, siz ham tayyorlab ko'ring. Bu arzon, tabiiy va beziyon dori vositasidir. Agar videom yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Keyingi yangi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Alloh barcha bemorlarimizga shifo bersin.